Men Zervix o'z bugungi videoga xush kelibsizlar. Sizlarga kattakon rahmat aytmoqchiman. Biz 10 ta obunachi bo'ldik, do'stlar. Sizlarga o'ta katta rahmatimni aytmoqchiman. Va keyingi maqsadimiz 20 ta obunachi. Obuna bo'lib, videolarimga like bosib qo'yinglar. Sizlarning obunangiz va laykingiz men uchun ko'proq motivatsiya beradi. Ko'proq video chiqishini oldini oladi. Do'stlar, 20 ta obunachi bo'lganimizda bitta shunaqa katta video chiqadi. U videoni sizlar ikkinchi qismini, balki uchinchi qismini so'rashimni ham xohlashingiz mumkin. Shuning uchun hozir bu videoning kommentariyasiga challengelarni yozib qoldirsangiz yo qanaqa video olishimni yozib qoldirsangiz, сразу shunaqa videolar chiqaraman. Ayniqsa eng ko'p like yig'gan videoni chiqaraman. Xo'p, do'stlar, sizlarga kattakon rahmat. Bugungi video tugadi. Xayr.